Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Muqaddas bilan Umidjon bir-biriga ko'ngil qo'yib turmush qurishdi. Yangi oila, yangi vaziyat. Albatta, har bir qiz yangi xonadonga qadam qo'yar ekan, avvalambor shu xonadonda yoyilib yozilib, turmush o'rtog'i bilan baxtli hayot kechirib, bir etak farzandlarning ota-onasi bo'lib, sevib-sevilib birga qo'sha qarish baxtiga muyassar bo'lishni niyat qilsa ajabmas. Muqaddas ham mana shunday niyatlar bilan xonadonga kelin bo'ldi. O'zining xushmuomilaligi-yu, odobi, pazandaligi-yu, saranjomligi bilan uydagilar bilan tez til topishib, qaynona qaynotasini, shuningdek, to'rtta qaynisinglini ham ko'ngliga yo'l topa oldi. Hayotlari birov havas qilguday darajada tinch, totuv kechardi. Muqaddas birin-ketin ikki farzandli bo'ldi. Qizi Muhira tug'ilgach, Muqaddasni ikki qaynisinglisini Fotiha qilishdi. Katta qaynisinglisi Nigora Toshkentda yashaydigan akasining uyida bir yil yashab uyga keldi. Nigora shundan keyin har narsaga asabiylashib, yo'q yerdan janjal qiladigan odat chiqardi. Bir kuni Nigora janjaldan keyin o'zini osmoqchi bo'lib og'ilxonaga kirdi. Singlisi opasidan xavotir olib kelavermagach, ortidan chiqib hovliga qarasa, Nigora hech qayerda yo'q. Ko'ngli bir nimani sezib, og'ilxonaga kirsa, Nigora o'zini osmoqchi bo'lib ipni boshidan o'tkazayotgandi. Singlisi Malika jon holatda yugurib kelib, ipni opasining qo'lidan sug'urib tortib oldi. Onasi Nigorani bu ishidan xafa bo'lib, "Bizni o'ylamadingmi? Bu nima qilganing? Senga bir gap bo'lsa, otang bilan men qanday yashaymiz? Farzand dog'ini bizga ravo ko'rma, bolajonim. Boshqa bunday qila ko'rma. Bizni tiriklayin go'rga tiqma." deya onasi zor-zor yig'ladi. Oradan biroz vaqt o'tdi. Nigora yana navbatdagi mojaroni boshlagan edi. Bu safargi mojarosining sababi singlisi Malika edi. Muqaddas bu galgi mojaroga aralashdi. Nigorani o'z xonasiga boshlab kirdi. Qizi Muhira belanchakda shiringina uyquda yotardi. Ular Muhiraga qarab, "Nigora, bugun erta turmushga chiqadigan qizsiz. Hadeb janjal qilavermang. Hali turmushga chiqsangiz ko'rasiz. Singlingizni, uydagilarni sog'inasiz. Sog'ingan payti ko'ra olmaysiz. Bu kunlarni qadrini biling. Meni bir kambag'al oilaga uzatishmoqchi. Singlimni esa boy oilaga." "Nigora, bu janjal qilish uchun bir bahona emas. Bunday olganda baxt boylikda emas, peshonaga bersin Alloh. Men akangizga turmushga chiqqanimda u ham boy emasdi. Mana meni boyliklarim" deb belanchakda yotgan Muhirani imlab, "Bunday o'ylashingiz noto'g'ri" deb Nigorani yupatdi. Qish oyi, havo sovuq. Bu gal Nigora akasi Umid hamda Muqaddas bilan janjal qildi. Bu mojaroni navbatdagisi bo'lsa kerak deb uydagilar bunday mojarolarga o'rganishgan emasmi? E'tibor qilishmadi. Nigora bu safar og'ilxonaga kirib o'zini osdi. Uydagilar og'ilxonaga kirganida Nigorani tanasi sovib qolgan, bu dunyoni tark qilgandi. O'shanda bu oilani qay ahvolga tushganini tasvirlab berishga inson ojizlik qiladi. Endigina 19 bahorni qarshilagan, hali hayotga kelib, hayot nimaligini bilmay, o'z joniga qasd qilgan qizini qora yerga qo'yish ota-ona uchun farzand dog'ini ko'rish oson emas edi. Nigora nega mojaro, janjal boshlaydi-yu, keyin o'z joniga qasd qilishga oshiqadi. Bu men uchun jumboq. Ilk marotaba o'z joniga qasd qilmoqchi bo'lganida singlisi hayotini saqlab qolgan edi. Balki o'shanda singlisi kirib qolmaganda, o'sha kuni bugungi voqea sodir bo'larmidi? Muqaddas Nigoraning o'limiga sababchi bo'lmasmidi? Nigorani yerga qo'yib kelgandan keyin singlisi Malika Nigoraning o'limida Muqaddasni aybdor deb bilib, Muqaddasni tilga olib bo'lmas so'zlar bilan haqorat qiladi. Muqaddas o'zining aybsizligini Nigorani o'zi akasi bilan tortishganini qancha aytib tushuntirmasin, foydasi bo'lmadi. Malika shunda Muqaddasga qarab, "Ilohim, seni ham farzanding o'lsin.
mana shu qo'lingdagi qizing opamni yoshiga kirganda seni yurak bag'ringni dog'lab, seni farzand dog'iga qo'yib ketsin. Onamga o'xshab qizingning o'ligini qo'ch deb qarg'aydi. Muqaddas ko'zlaridan yosh to'kib, "Jon Malika, qarg'ishingizni qaytib oling. Bola jonimda nima ayb? Qancha qarg'ishingiz bo'lsa mana meni qarg'ang, ammo bolamni qarg'amang. Bolam o'lsa, men kuysam, akangiz mendan 10 chandon ortig'i bilan kuyadi. Qarg'amang, Muhiram sizning jiyaningiz, qoningiz, mana meni qarg'ang iltimos", deb Malikaga yolvorib, zor-zor yig'lab, qarg'ishini qaytarib olishini so'raydi. "Meni aybim yo'q, Nigorani xafa qiladigan, o'zini osishga majbur qiladigan gap ham aytmadim, hech narsa qilmadim." 2 yilday Malika Muqaddas bilan orani ochiq qilib gaplashmay yurdi. Qaynonasi ham Muqaddasni ayblardi Nigorani o'limida. Muqaddasni o'g'li bilan ajrataman deganida, Muqaddas qaynonasining oyog'iga bosh qo'yib kechirim so'rab yolvordi. "Oyjon, meni kechiring. Gunohkor ojiz bandaman. Qanchalik gunohkor ekanligimni faqat Alloh biladi. Allohim, gunohkor bandasini kechiradi. Jon oyjon, farzandlarim, nevaralaringiz haqqi men ojizani kechiring. Aybimni tan olaman." Nigora janjal boshlaganida, "Men e'tibor qilmay, uydan chiqib ketishim yoki xonamga kirib o'tirishim kerak edi. Ishoning oyjon, Nigorani o'zi boshladi. Men faqat bu janjal nimaga kerak sizga? Har narsaga janjal qilmay, nega tinchgina gaplasha olmaysiz?" dedim. "Aytgan gapim shu oyjon, shu gapni aytmay men o'lay edim. Bunday bo'lishini bilganimda umuman hech narsa demasdim", deya o'ksib-o'ksib yig'ladi. Oradan yillar o'tdi. Muqaddasning 3-chi farzandi, o'g'li dunyoga keldi. Malika ham turmushga chiqdi. Oilali, farzandli bo'ldi. Vaqt oqar daryoday o'tar, o'rtadagi dilxiraliklar unutildi. Muhira maktabni a'lo baholarga tugatib, kollejda o'qiy boshladi. 2-chi kursga o'tganida ozib-to'zib, rangida rang qolmadi. Tez-tez charchab qolyapman deb kollejga bormay ham qo'ydi. Muhiradan xavotir olgan Muqaddas bilan Umidjon, Muhirani olib bormagan doktori, ko'rsatmagan shifokori qolmadi. Doktorlar Muhirani kasalini aniqlab, to'g'ri tashxis qo'ya olmay, har doktor o'z bilganicha davolashardi. Bunday ko'r-ko'rona davolanishlar natijasida Muhiraning buyragidan biopsiya uchun olingan bir bo'lak go'sht Muhirani ahvolini og'irlashtiradi. Muhira shuncha dard chekib, joni og'risa ham, Allohni bergan bu dardidan nolimadi. Shukr qildi, sabr qildi. U aqlli qiz, onasini, otasini uning uchun qayg'urayotganini yurak-yuragidan his qilib, ularni qiynab qo'ymaslik uchun joni og'risa ham chidadi. Muqaddas bilan Umidjon esa yolg'izgina qizining ko'z oldida so'lib borayotganini ko'rib adoyi tamom bo'lishardi. Muhirani qolidan xabar topgan qo'ni-qo'shni, qarindosh tuqqanlar Muhirani ko'rgani kelar, yaratgandan Muhirani dardiga davo tilashardi. Malika ham jiyani Muhirani ko'rgani keldi. "Jigar emasmi?" Muhirani so'lib qolgan yuzlariga qarab, ichidan bir nima uzilganday bo'ldi. Xayollari unutilib ketgan o'tmishga olib ketdi. Opasini o'limida Muqaddasni ayblab qarg'agani, Muqaddasni ko'zlaridan duv-duv yosh to'kib, "Qarg'ishingizni qaytib oling", deb xudoni zorini qilganini eslab, tana jimirlab ketdi. O'sha kuni alamda aytgan gaplariga, qarg'aganiga pushaymon bo'lib vijdoni qiynaldi. Jiyani Muhiraning akasining ko'ziga qarashga o'zida kuch topa olmadi. "Agar Muhiraga bir gap bo'lsa, men qanday yashayman? O'sha kuni men nega norasida farishtaga o'lim tiladim? Axir u mening jiyanim, jonim, qonim ekanligini, unda gunoh yo'qligini nahotki o'shanda tushunib yetmadim. Ammo chin yurakdan aytmagandim. Faqat alamdan aytgan edim. Allohim, qarg'ishimni qaytib oldim. Jiyanimni bizdan olib qo'yma. Uning dardiga darmon, shifoi komil ber", deya ich-ichidan unsiz yig'ladi. O'lim haq,
17 bahorni qarshilagan Muhira gul g'unchaday ochilmay soldi. Ota onasini, yaqinlarini yuragini dog'lab bu dunyoni tark qildi. Yolg'iz qizidan ayrilgan Muqaddas Muhirani sovuq badanini quchib dog'di faryod qildi. Sen o'lguncha men o'lsam bo'lmasmidi jon qizim? Meni yurak bag'rimni dog'lab, yonar o'tga tashlab ketma jon bolam. Tura qol, ko'zlaringni ocha qol bolajonim. Ayrılık dardiga chiday olmayman deb nola qilib, yuraklarni o'rtab yig'ladi. Umidjon esa unsiz-unsiz yig'ladi. Onasi deya Muqaddasni bag'riga bosdi. Allohning irodasi ekan. Banda bo'lganning iloji yo'q Allohning oldida deb Muqaddasga ko'ngil berar, ammo o'zi esa ayrılık azobidan dunyolarga sig'masdi. Hammasiga o'sha singlingiz Malika sababchi, dedi birdan Muqaddas. Umidjonni qo'lini siltab tashlab, o'sha kuni qarg'amang deb shuncha yolvordim. Xudoni zorini qildim. Mana niyatiga yetdi. Qizim o'ldi. Singlingiz bayram qilsin endi. Aytib qo'yay, ertaga janozaga o'sha singlingiz kelmasin. Qizimning o'limini tilagan, qarg'agan singlingizga mening uyimda, qizimning janozasida yer yo'q. Onasi Malika chin yurakdan qarg'armadi o'z jiyanini. Kelganda ko'rding-ku, vijdon azobida qiynalayotgani, qarg'agani uchun pushaymonligi ahvolidan shundoq ham ko'rinib turgandi. Agar Malikaga kelma desam, oilamiz buziladi. Bordi keldi, qarindoshlik iplari uziladi. Qizimizning taqdiriga shu bitik yozilgan ekan. Bizga esa bu sinov. Baribir o'sha singlingizni qarg'ishi bo'ldi. Mana, Nigorani yoshiga yetib-yetmay qizim o'ldi. Chidolmayapman dadasi, nima qilay? Muhirani janozasi, marakalari bo'lib o'tdi. Muqaddas har kuni qizini eslab ko'z yosh to'kar, kiyimlarini hidlab-hidlab, soatlarcha suratini bag'riga bosib o'tirardi. Umidjon esa hech kim ko'rmasin deb og'ilxonaga kirib yig'lardi. Umidjon farzandlari ichida Muhirani boshqacha ko'rardi. Bor mehrini yolg'iz bo'lgani uchunmi yoki qiz farzand bo'lgani uchunmi Muhiraga bergandi. Farzand dog'i ota-onani tog'dek qaddini bukib qo'yarkan. Muqaddas ham, Umidjon ham farzand dog'ida adoyi tamom bo'lishdi. Vaqt har narsaga davo deyiladi. Ammo o'sha vaqt ularga davo bo'lish yeriga kundan-kun yurak bag'rini dog'lab, vaqt o'tishi bilan sog'liklarga putur yetib, bir kun Muqaddasning qon bosimi ko'tarilsa, bir kun Umidjonning qon bosimi ko'tarilardi. Bir kun Muqaddasning yuragi sanchsa, bir kun Umidjonning yuragi sanchadigan bo'ldi. Hali ham ikki o'g'li bor. O'g'illari bilan aldanishardi. Insonning taqdirini yaratgan ekan, uni dunyoga kelmasdan oldin yozgan bo'ladi. Olayotgan nafasimizning har bir soni sanoqli. Shunday ekan, Alloh bergan umrni yashaymiz. Alloh o'limga ham, baxtsiz hodisalarga ham bir sabab yaratadi xolos.